Hamas joyida Murodov uchun İranlik asıl Cudeki Amir Rıza. Представляем бойцов. Боец с красным поясом Мурондов, Узбекистан. Боец с синим поясом Амир Рыза, Иран. Приготовиться. Asıl Rıza'daki Amir Rıza. Kok Bilbao'da xullas O'zbekiston Iranlik sportchilar bahsi boshlandi. Bungacha ikkita chorak final uchrashuvi yakunlangan. Asadbek Murodov O'zbekiston, Dalgat Gajaliyev rossiyalik sportchilar keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Murodov hisobni ochyapti. Birinchi zarba aniq yetib keldi. Endi esa raqibning boshqa hamlasini qaytarish kerak. Yaxshi. Lekin masofa qisqa edi. Ochiq zarba bo'lmadi. Aylana zarbasi tanaga. Yaxshi. Endi sportchi ham boshladi hozir. O'sha aylanma zarba menimcha tanaga tekkanmi yoki yo'q degan qarashda Eron tomoni hozir e'tiroz bildiryapti. Hammasi joyida. Shoshmasdan o'sha reja bo'yicha davom etayotganligi. Yo'q, bitta ogohlantirish, agar taqiqlangan bo'lsa, mana endi yetkazish mumkin. Bal Murodov 2-0 hisobida oldinda boryapti. Belgilangan vaqt oralig'ida ushlab turish kerak. O'sha 9 soniyagacha jarayonlardan chiqib keta olmasa, Mirzo ogohlantirilishi mumkin. Faollik raqibga beriladi. 20 soniya esa bal ekanligini yaxshi xabar bo'lsin. Zarba uchinchisi hozir raqibdan kelyapti. Turubar. Yaxshi mana aylandi. Zarba. Mana shu tezlikni qo'sha olsa, ko'ryapmizki, raqibni bir necha bor shoshirdi va zarbalar ham muhimi aniq bo'lyapti. Kebal, çünkü zarbalar ketma ketligi uzluksuz. Seriya. Esa Eronli sportchining bitta zarbasi yetib kelyapti. Mana bu esa yana Murodov uchun adashmasam 8-2. Meni hisobim endi bundan chiqarib yubormaydi. Yigirma soniya. Aralash yakka kurashlarda eng keng tarqalgan va eng natijasi yuqori bo'lgan effekt deymiz, o'sha darajasi yuqori bo'lgan kurash holati bu tik down, yaxshi bilasiz. Yana bir bal almashyapti. Uchrashuv vaqti yakunlandi.
Это бою со счетом 12-3 победу одержал боец с красным поясом Муродов Ирон Шах. Şu tek down'ga olishda sportchilar ba'zan xatolarni kuzatiladi. Ya'ni ketma-ket usulga borib o'sha tek down'ga harakat qiladigan bo'lsa, ehtiyot bo'lish kerak, chunki raqib ham bunga ko'nikma hosil qiladi, o'shani kutadi. Endi o'sha odatiy kichik xatolardan biri. Ko'pchilik o'sha tek holatdagi bahslarni o'tkazishda qandaydir kichik muammolarni ko'rsa birdan tek davom harakat qiladi va endi aralash kurash turlarida bejizga keng tarqalgan demadik. Vaziyat ham shuni taqozo etadi. Takror loyihalar yaxshi o'tkazdi. Yana bir g'alaba Miron Shoh Murodov O'zbekiston terma jamoasida 2 Murodov 2 yarim finalda. Miron Shoh uchun kim raqib bo'ladi? Tojikistonlik Biloliddin Azizov, Belarus vakili Maksim Bubnov ro'yxatga keltirilgan.